Mana akalar, Qumbozor svetofori. Mana shu yerdan burilasizlar. Mana Qumbozorga bunday turib burilasizlar. Bunday turib mana Qumbozor. Qumbozorda stoyankasi mana. Mana shu yerdan to'g'ri ketasizlar. 500 metrcha xolos. İçeriğinde 500 metr. Hozir ketyapmiz mana. Kanalcha, jicha, ariqcha, ana baliq mo'l ko'l mana. Hech qancha yurmaysizlar. Уже mana telefoncha xiraroq olayotgan bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar. Mana shu yo'l o'zi ayri ilon bo'ladi, mana ilon. Boyadan ilon. Bo'ldi, уже yetdik mana. Mana Mobetdagi mana kichkina kanal. Mana kanal boshlanadi. Xiraroq ko'rsatayotgan bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar. Mana mana. Mana suv. Voh, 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 go'zal, u go'zal. Kema ichida o'tirib qo'yavering. Mana akalar, tashlab qo'ydik. Hozir natija bo'ladi, xudo xohlasa. Ertaman-da yaxshi bo'ladi. Obedgacha yaxshi natija qilasizda. Yaxshi joyga tashladik. Mana shu yerdan akalar olgan, u уже moli uryapti mana. Tez u. Ja tez u, ha. Qaranglar. E, bu серьезный bo'lyapti bu ishlar. Ey. Серьезный ishlar bo'lib ketdi-yu bu. Qaranglar. Tashlashimizga uryapti-yu bu. Bir ko'rsatib yuboring o'zingiz yana bitta. Mana shu ariq akalar. Baliq o'ta ko'p. Bu yerda bitta akani balig'i ketib qolibdi 2 tonna. U pastroqdagi katta hovuzda mana shu ariqqa ketib qolibdi. Bir hafta 10 kundan beri bolalar yoryapti. Urishini qaranglar, uryapti. O, o, o. O. Joy zo'r ekan, joy. Bora kasallik ko'payib ketyapti. Qaranglar, bolalar. Sazon, чисто sazon.